Assalomu alaykum, Muxlisoni aziz, biz bayaq rizi xursandi. Adolat onajona shaxsiy duba daromaysen az nomi farzandoshon, az nomi Kamoljon tabrik mukunem nevareshon, ilohim sog' gardan, salomat gardan. Rizi riz muborak shavad. Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilarimiz, muxlislarimiz, barchangizga xayrli kech. Deynav tarafidamiz yana bir mehribon onajonimiz, Adolat onajonimizda barcha farzandlari Komil aka, Sodiq aka, Siddiq aka Kamoljon nomlaridan tabrik muborak bo'lsin deb chiqamiz. Albatta sizlar bilan birga. Otursin toshlar, uchramasin deb bag'ri toshlar, duo qilar ko'zida yoshlar onam. Onajon, siz bo'lsiz men bo'lmayman, mehringizga zorman, sizsiz men bemorman. Barchangizga xayrli kech, yoqimli ishtaha tilagan holda. Biz Mo'jiza Pro agentligi mana shunday chiroyli, fayzli xonadonga tashrif buyurishimizdan asl maqsad. Dunyodagi eng mehribon, ajoyib mehribon, dilbar onajonimiz, Adolat onajonimizni 62 muborak yoshlari bilan barcha farzandlari Komil aka, Sodiq aka, Siddiq, nevarangiz Kamoljon, Madina keliningiz, barcha nevaralaringiz nomidan tabrik muborak bo'lsin. Tavalludingiz muborak bo'lsin. Sizga uzoq umr, sihat, salomatlik, farzandlaringizni baxti kamolini ko'rib yurishingizni tilakdoshimiz onajon Shukrona kulingiz muborak bo'lsin. Eng birinchi navbatda sizni xursand qilish uchun, ko'nglingizni ko'tarish uchun sizga o'xshagan chiroyli gullarni berib yubordilar. Shukrona gullari muborak bo'lsin. Marhamat, qabul qilib olamiz. Onam, be azarım onam, be hubarım onam, ona canım onam, be hırbanım onam, be azarım onam, be hubarım onam, ona canım onam. Başımda külfet kılıp
kırıp davet kütgemde aldım. Kimge kimliğim bilip gece sayemge selam. Birim yürgen kimseler adişesiz yürgende. Korkum derdi ben kılıp başım taş kettikende. Çekkenimden adama Tanrı'dan irte yük hiç süregen minge alma. Onacan, ben davranmıştığı hemen onacanı homoya adalet onacan şumaya idir Amazon ona her yaktımı yok ona donanma mehmanşıda istedim İlahi niyatı tomlar iste gerdi bana farzan koyu dünya bu uvarda anam hep mehir muhabbet odi bana umruz şahsi duvadır olmayısır az nami farzan dotun şumaya tabirik mükunem az nami kamalcanam tabirik mükunem kamalcan onacanam mahuna dua kunam baktim onu sol gerdim kutu dinam ve en aziz kitap kitap koyu kuru ona از برای کادرکش شما وقتی که اونا جان الهی منامی کتاب خونده فرزندتون هم نیوراتون رو دوه کده الهی منام جشتی که اونا جان هم ماشون دوه کنن لیم حج ها برفته حاجه اونا شده بیده از این هم زیادتر شده اونا ما باشو می تبریک کنیم از نمی فرزندتون اکتر خرسک که میسید هم منامی کتابی خورانا قبول بگیرد اونا جان برخوان مبارک بوشسون اونجون دوی فرزندلرینگیزنی بوشیگی سویابون بولیب یوریشینگیزنی تیلک دوشیمیز انا اندی رخصت برسنگیز فرزندلرینگیز نیورینگیزنی اوندن سیز اوچون مخصوص شیرمیز بور رخصت بیرسیزمی مرحمت بوشیم کویای بوگون خاکی بویینگیزگی قلبم توله میهر دریا سویینگیزده مهربانم تنهاگینه جان جانم Boringizga shukr ona. Boringizga. Neki bo'lsa hammasidan qimmatimsiz. Pok iymonim, yorug' yuzim qimmatimsiz. Dunyolardan topib olgan jannatimsiz. Boringizga shukr ona. Boringizga. Farishtalar o'tib o'ngi so'lingizdan ibrat olsin sizning umr yo'lingizdan. Aylanay men bolam degan tilingizdan boringizga shukr ona boringizga baxtim sizsiz ne qilay men humolarni do'stligim siz yuzi qursin ro'yolarni allangizga alishmasman dunyolarni boringizga shukr ona boringizga or qilaman qilgan hamma xatoyimdan ko'nglingizga nogoh bergan jafoyimdan umringizni so'ray qodir xudoyimdan boringizga shukr ona boringizga deya mana shunday chiroyli she'rlar bilan
farzandlaringiz tabriklayaptilar onajon. Tavallidlaringiz muborak bo'lsin ya baba. Onajon biz avlodlarimiz hoy xursandlik, ilm baxti, farzandlar tomba sog'. Bog'i salomat gardi. Dunyo bahor. Mana men dunyo bilan deyim ki, ona eng yaqin ustozim o'yin albatta padar motam olmuşum. Mavha mehir dedi, muhabbat dedi, farzan payı. Ta hemen Rus Hobur Aslı'na hizmet geydi. Akın ona canım fakat bana ki konadan hoşumda, Rus Hoy Kursan dışında duvarka geldi. Bana Kamal Can ki bana nazik dosti aziz. Bana kısım koroşan zövüşte de, ben nabata peşeş torta buluyduğum hatun ve bitiyem. Farzan da otuna, nevar otuna, ama şunu hatun da okuyun. Bak hamad ona canım. Motam xushomad etan Nuri Didar bo'yisa. Bachi ko maham mes iloyi. Babax shava ser bachi ser katcha shava ne baro mam khel no ma. Hamotam xushomad etan yo khla kadom etan rahmat. Hamo jonomam jure bekamam. Nodiran noz maham moson. Ham mes ne baro ya qala khudo bashkur ham moson. Kuşta kamba monan derdi doğuyam ne nadinam pisar olmam kelin olmam cigar olmam ama ozu olmuşum hadi nuri dita tojisa hakkabda ne istandı atırman ozu Onalarımız doyum soğuk salomat bölüp yürüsün ona bor ki hayat bor Bejizge cennet onalar oyağı olsa da deyip aytışmaydı Onalara kanca tarif versin Çünçekem. Endi navbatda farzandlarini o'zlariga beramiz. Albatta onajonlarini o'zlari tabriklasalar yana ham boshqacha bo'ladi, marhamat. Assalomu alaykum, mehmonlar. Sizlar bo'yi muhammad xush kelibsiz. Bodrizi Xonri azizam. از نام دعا که از نام خدا من مهمان و یارو رو دارم یانگا و هماشون باید رو تبریک میدنیم دوی عمری در روز بینا سریم عمرو سو سوان هم گردم دعا گفت فقط منو دعا گرده بیجو شما دیتون بیمونو شنیتون گفت چک چک چون میشه شنیتون اخنا Onları yakınlık ödümüz, tortunu birgelikte kesemiz. Bakalım. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Sabat sabat kol koy sor komi har abizam
از برای پدر، از برای مادر این این کلام وقت فرزندوی ساخت سلامت گشتگیشون از برای پدر مادر این کلام وقت این فرزندوشون یانوشون به تناشون صحت بدگیش اگر رخصت دیگر من نوبت خواهتون میتیم اونه ینگم بومیم دورون بشتگی فرزندوتون و نوراتون احت دعا میکنیم برخان اینوی من نوبت کنم بچیم همه کشون ساخت سلامت خوندنشون کروشون و همیش بریم و این شخصوی رمزون هم نرز بیو اما شما سلامت گردم خوب بگن البته قوانچلی کلرگی شخ شخ خوشکلر رقصلر یرشده ایده نبنده رقص که بدموز آن جانموزنو دورگی یقین روخ تکلیف کلموزم اون خمه Yeah.
doyum sağ salamat bo'lishsin. Bugun albatta xonchilik kun. Xonchilik kunlardan esdalik qolishi uchun Adolat onajonimiz bilan suratlarga tushib olamiz. Barcha yaqinlarni yaqin taklif qilamiz. Mehribonim onam, be azorim onam, be g'uborim onam, ona jonim onam. Mehribonim onam, be azorim onam, be g'uborim onam, ona jonim onam. Boshimga kulfat qilib, davlat ketganda oldim, kimga kimligim bilib, kecha soyamga salom berib yurgan kimsalar, andishasiz yurganda ortimdan g'ibat qilib, nomardan ulfat qilib, boshimga kulfat qilib, davlat ketganda oldim, kimga kimligim bilib, kecha soyamga salom berib yurgan kimsalar, andishasiz yurganda ortimdan g'ibat qilib, boshim toshga tekkanda chekkanimdan adomat, Tangridan ertayu kech so'ragan menga omad onam duolaringiz sabab omad quchog'im ochib davru davronim keldi yo'qchiliklari qochib aslida siz ekansiz mening baxtu omadim quyoshdek porlab turing boshimda nurlar sochib onam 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 mehribonim onam Onajon, onamiz xursandiy hamish az birinchi shuma bo'l. Uning baxti farzandotdan da sog'agardi. Hayotda to'g'ri bunam xil to'g'ri mo'bud degisha, axir rahoy pastu balanmishdir. Buning rahoya eng axirish albatta buni padaromon modaromon china bo'shar az biri muhim jonishini aytdi. Biz farzandotdan shu az birinchi shuma yaxta kak surpriz tayyorladim. Bejonom aytdi, xursandcha bejonom mo'na kalomboy kerakmoqda. Albatta shuni ham oshon tabrik qilsak, onajon sog'gar deb mahonam, kompaniyamki faxr bo'lmoqni hamxay xonadon hobomdan shobaning insona tabrik qilaman onajon. Mana biz eng dinovo xushri eng aziz kitob kitobxoy Qur'on shumodan Ilohim hoji onashida hamxaymki hoji bo'lishida betona va azin ham ziyoratda shuni tabrik qilaman. Onajon sog' bo'lsak, salomat bo'lsak. Rahmat. Shukrlar ko'raringiz yana bir bo'lsin. Sizga tilagimiz shirin yuringiz og'rimasligini, umringiz uzoq bo'lishini, farzandlaringizni baxtli kamolani ko'rib yurishingizni tilakdoshimiz. Vaqtingizni olgan bo'lsak, uzr so'raymiz. Salomat bo'ling. A teacher, the teacher of teachers. He changed the world for the better and made us better creatures. Oh Allah, we've shamed ourselves, we've strayed from Al-Mu'allim. Surely we've wronged ourselves, what will we say in front of him?